Hokimiyat yangilangan, islohotlar boshlangan bir davrda o'zbek matbuotida kardinal o'zgarishlar bo'ladi degan umid paydo bo'lgan, eyforiya paydo bo'lgan edi. Aksincha matbuot ancha hushyor tortdi, o'zini ko'taringi ruhini yo'qotdi. Chunki bu yil O'zbekistonda Facebook va YouTube kanallari deyarli ishlamayotgan bir yil bo'ldi. Bu yil Facebook'da yozgan postlari uchun bir to'da bloggerlar, yangi jurnalistlar biroz hibsda ushlangan, ko'zlari qo'rqitib qo'yilgan yil bo'ldi. Bu yil erkin matbuot sifatida endi o'z faoliyatini boshlagan Mamadali Mahmudov, Gulchehra Nurullayeva, Shukrullo domla kabi Nurullo Otaxon, Temur Po'latov singari yozuvchilarni chop eta boshlagan adabiyot gazetasi oxirgi soni to'xtatib terib olingan va yangi chiqish kerak bo'lgan soni chop etilmay turgan bir yil bo'ldi. Bu yil jurnalistlarimiz uncha-muncha dadil narsalarni o'ylab, keyin gapiradigan holatga tushib qoldilar. Endi o'ylashimiz kerakki, matbuot erkinlashuvi uchun siyosiy iroda kerak. Erkin matbuot hammamizdan ham ko'ra ko'proq shu yangi hokimiyatga kerak bo'ladi. Chunki bir joydan turib hamma narsani nazorat qilib bo'lmaydi. Deylik, prezident mana yana yaqindagina chiqishida nega BBC ozodliklar, ya'ni xorijiy matbuot erkin tanqid qiladi-yu, mahalliy matbuot jim deb gapirdilar. Va mahalliy matbuot ham dadil bo'lishi kerakligini urg'uladilar. U kishi o'tirgan xonani qo'shni xonasida o'tiradigan nazirlar esa adabiyot gazetasini chiqishini to'xtatib qoldilar. Va xuddi shunday jurnalistlarga jabr yetayotgani, jurnalistlarni tili berkitayotgani faktlariga hech qanaqangi eng yuqori manbadan turib, eng yuqoridan turib bir madad ko'zga tashlanmadi. Ularda hammasi uylantiradigan narsalar. Kelgusi yildan kattaroq umidlar qilamiz.